Xo'p, assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bo'sh yer o'rin so'rab berganlar. Joy ko'rsat, yer ko'rsat desa. Ina. Ekmek ham udobniy, joy salmoq ham udobniy. Ina qo'ng'ishilar joyini ham esirtib turibdi. Manzil To'rtko'l, Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani Oqqomish. Avvalgi odi Pobeda ekan, hozirgi odi Oqqomish ekan do'stlar. Ta Bitonkini yanındamiz ina. Ina bu temir yo'l. Temir yo'lning yaqinida Bitonka. Ina metan. Orienter metan. И choqqa ketsak, уже bu yanimiz Miskin deb aytiladi. Bitonkini yo'lni bo'yi, yo'lni ham ko'rsataman. Shu yo'lni bo'yindamiz ina. Yana Bitonka u mashina turibdi ana. Ko'rinib turibdi, hozir yo'lni bo'yidan ko'rsataman. O'shada yana 6 sotik yerimiz sotiladi do'stlar. Yana bu yerdan ekip ham qo'yibdilar, imbedan birovlar teyini ko'tarib qo'yibdi, damba etib joy salajak bo'lib. O'sha ikkisini o'rtasida 6 sotik yer maydoni sotiladi. Puli $2500 kelishiladi. Hech problema etmaysizlar. 2500 dan bilan hech kim 2500 ga sotajak yo'q. Kelishib chiroyli baho sotib olsanglar bo'ladi. Kimga kerak bo'lsa joy egasi, uy egasi deb yozib qo'yaman shu yerda. Ana shu egasini nomeri. Bu yerda yana joy sotib turibdilar. Telefon urasizlar, kelishasizlar, bahosini chiroyli baho sotib olasizlar. Yana yo'lning bo'yida. Bu yerga yo'l nedan keladi? Men endi hozir Bitonkini yo'lini mashinani qo'yib keldim. Yana bu demir yo'lning yonidan yo'l keladi ekan. Shuni deb yo'l keladi ekan. Endi ostan joyliklar ko'payaversa, o'zi yo'l ham cho'tka bo'ladi. Endi bu yerdan solib boshlabdilar. Xullas, shu yerda yerimiz sotiladi. Bo'sh yer o'rni kimga kerak bo'lsa, dokumentidan muammo yo'q. Bemalol telefon urasizlar, egasi bilan gaplashasizlar, kelishasizlar, hamma narsasi tayyor. Hozir endi yo'lni bo'yidan ham ko'rsatib beraman sizlarga. Hozircha ish yo'lda gap turibdilar bu yerda. Yana bu yerda ustalar ishlab yotibdi. Demir yo'l. Ishon tarafimiz Miskin. Endi yana Pobeda. Yana hozir tushirgan uchastkim. Yana bu demir yo'l, yana bu yo'l. Shu yo'l bilan kelinadi yana. Bu yerda solinib turgan uylar. Bu yana do'stlar, ko'p odam biladi buni, buzdilar buni yaqinda buzib tashladi. Demir yo'lchilarning bir ofisimi, uyimi bilmayman, oppoq uy bor edi bu yerda. Buzib tashladilar bu yerni. Yana Bitonkini yanında. Orienter shu. Ko'p odam biladi buni, shu buzilib yotibdi bu yer. Yana bir dana kichkina ofis qolgan yana. Shu yerdan o'tsak ham bo'ladi ko'rdim. Mana bu metan yana. Bitonkidan ham ko'rsatib beraman, shu tushunarli bo'lish uchun. To'rtko'ldan kelaverish, Miskina boraverish. Yana bu metan. Metan, yana bu metanni yanında yana bu yerda yana op uy bor edi, shu yerda bir biz to'layna demir yo'lchilarniki deydilarmi, bilmayman, o'sha yerdan ketamiz. Endi hozir solinib turgan uylar. Shunda videorolik bo'ldi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.